Telefonga bitta qo'shilib beriladi. Keyin furachi akalarga telefon magazin ham bor. Assalomu alaykum, aka ukalar. Polni ko'rgan bo'lsalaringiz, yangi tovarlar kelgan. Videoni oxirigacha kuzatib, bizning adreslar boshiga aytib qo'yaman. Narxlarim ham to'liq ma'lumot beraman video davomida. Metro Marino 5-vaqt, metro Toplisdan 4-vaqt, Damkratdan tortib любой ikir-chikir hamma narsa yangi tovarlar kelgan. E'tibor beramiz. Arzon narxda biotik. Xullas, boshladik bo'lmasa, mana Damkratdan boshlayman. Professionalni servisda shinamontaj sezoni kelyapti, e'tibor beramiz. Mana bunday adashmasam 60 santimetrgacha ko'taradi. Keyin 8 mi? Любой mashina, спортивный mashina ham tagiga kirib ketadi. 360 gradus mana bunday har tomonga 3 tonna, narxi 11 ming rubl. Buni arzon varianti ham bor. 2 tonnalik. Endi boshqa xil variantlar ham video davomida ko'rsataman. 10 ming rublga mana shu perforator 13-14 ming rubl bo'lgan. Вообще og'ir SDS plus 1600 watt Biot brendidan ham сверлит qiladi, ham долбит qiladi, lekin bir 10 kilo atrofida 10 ming rubl. Garantiyasi bor 1 yil. Lobzik 2 ming rubl. Keyin hamma точить qilayotgan aka ukalar, mana bu yerga pichoqmi, boltami farqi yo'q, точить qilib berasizlar. Двойной mana 5,5 ming rublga mana ikki tomon, bu tomon необычно. Keyin mana bu 200lik, по-моему, adashmasam 200lik, ha, 200lik diskda 5 ming rubl. Keyin mana bunday furachi akalarga domkrat, ay, да, гайковерт ручной mana 4 ming rublga мощный varianti. Utuk 2 ming rubl. Mana bu yerda esa nimasi bor degan aka ukalarga mana 6 am 4 amperlik ekan, 4 amperlik bitta batareyka, ikkita batareyka, 4 amperlik bo'yicha цепной мини пила aka ukalar. Bu bir шуруповёрт, бесщёточный шуруповёрт imiz. Шуруповёрт бесщёточный faqat 10 patronda ударный rejimi bor. Narxi shu 4 в одном. Buni ham качество si zo'r. O'rtacha, qanday zo'r? O'rtacha variant. Бесщёточный hammasi, bolgarka ham bor. Narx 11 ming rubl. Mana bolgarkasi ham бесщёточный. 4 в одном Biotidan mana shunday chamadonda подделка maktadan ko'ra качество si yaxshi. 3,5 ming rublga сабельный пила miz, nasos 2 ming rubl, 2,5 ming rubl. Buni farqi nimaga 500 rubl farq qiladi? Bu chamadonda bo'lgani uchun 500 rubl to'laysiz. Bu esa faqat latada, тряпка. Mana shuning uchun farqi yo'q. Akkumulyatordanmi, перекуриватель mi, mana mashinada o'ziga ichiga ulaysizmi, akkumulyatorga ulaysizmi, qizig'i yo'q. Bular качественный variant. Bizda 2 ming rublga ham nasos bor. Мини пила 2,5 ming. Цепной электропила, цепной mana. Бензопила ni ishlatishni bilmagan aka ukalar электропила удобно bo'ladi. Keyin масло qo'yasiz, knopkani bosasiz, bemalol мощность ga kelsak 2 2 kilovat debdi. Albatta bu yerda 2 2 kilovat yo'q, 1 2 kilovat. Завышенный мощность. Kimdir meni tushungan bo'lsa, просто ko'p sotish uchun, yaxshi ketish uchun juda baland yozib qo'yibdi. Maksimalni 1,5 dan 2 2 gacha 1,5 kilovat desa ishonamiz. Endi ha, uni качество mana 1350 ga, mana реальный мощность. Og'ir, zo'r sirkulyarka kimdir olaman desa 185 diskda 6 santimetrgacha bemalol oladi, 45 ham oladi. Yoniga ham aytaman, bunday Biotda четкий качество da, lekin juda og'ir. Perforator Kingwen brendimizdan набор, original набор larda buni elektroinstrumentlari ham chiqqan. Juda zo'r. Misol uchun boricha yozibdi 900 wattmi, 900 watt. Bunday perforatorlarga 1200, 1300, 1,5 yozib qo'yadi. Ko'p yozib, что yaxshi sotilishi uchun, nima deydi, bu ham маркетинговый ход deymiz. Mana качество lari zo'r chiqibdi. Mana men лично o'zimga yoqdi. Bunday dizayn plastmas ko'rinib turibdi. 5000, 5,5 ming rublga. Bu esa 800 watt. Akkumulyatorni perforator. Akkumulyatorni perforatorimiz bu случай nima deydi? Tok yo'q joylarga yo bir неудобно. Buni zaryadi 25 minut, 20 minutga to'xtatmay ishlatsangiz, undan ko'pga bormaydi. Akkumulyatorni tez zaryad yeydi. Mana shuning uchun ikkita akkumulyator 1 soat ishlatasiz, ikkita akkumulyator bo'lsa, tamom. Uchta rejim: сверление, долбёжка и как сверлит qilgani. 5000 rublga ikkita batareykaman arzib, быстрая зарядка komplekti. Endi mana bu вообще мощный ekan. 800 newton adashmasam, ha. Yo'q, 1000 ekan, 10 ming newton. Крутящий момент вообще мощный. Gazel, Pazel mana shu servisda ishlatgandan keyin. Bu ham qo'lni charchatib qo'yadi. 6 amperlik batareyka ham mana bir kun kechgacha bemalol ishlatsa bo'ladi. Быстрая зарядка komplekt. Endi lazer. Biotta brendimizdan lazer. E'tibor beramiz. 16 liniya крутящий, mana hamma tomondan komplektda pult bor. Pult bor, pultni olamiz. Mana pult bor. Яркость ham ko'tarilib pasayadi. Mana bu tomon ham hamma tomon aylanadi, tagi ham aylanadi, aka-ukalar. Ikkita batareyka, mana tagi ham aylanadi. E'tibor beramiz, bunday. Mana shunday tagi ham aylanadi. 4500 rubl. Bu ham Biotti brendidan. Komplektda magnit, pult, telefondan ham ishlaydi. Mana QR kod skaner qilasiz, telefondan ham чётко ishlaydi bu. Endi mana bu yashiklar tugab ketgan edi, yana keldi. 4000 rubl. Ichida bu nima deydi? Velosiped yechgani, чисто домашний условия ga, servis-servisga bo'lmaydi. O'tib ketadi bular, aka. Bir martadan ham, nima deydi, сразу sinib ketishi mumkin. Buni o'zingizga olib qo'yasiz, uyda, uy sharoitiga отвёртка ngiz bor, ключ lar bor. O'zingiz ishlatib yurgani bir kishilik чётко mana bunday komplekt bo'lib, shunday yashikda bo'ladi, удобно. 10 kilo kilosi, kimdir uyga jo'natmoqchi bo'lsa. Endi 2000 rublga, mana e'tibor beramiz, 2000 rublga 10 tonna, 2500 rublga 16 tonna, mana 500 rubl, 500 rubl скидка bo'ladi. 3000 yozib 2500 aytyapsan demang сразу video. 3500 rublga 20 tonna даже. Komplektda полный ichida mana bu палец larigacha bor. Чётко bunday narxga металлолом narxi, mana buni o'zi og'irligi 3500 rubl, 20 tonna домкрат imiz. Akalarga ham kameraga oling narxini. Набор larimiz, e'tibor beramiz, aka-ukalar, набор qarang. 180 predmet 8000 rubl. Mana shu videoni mana 1000 rubl, 1000 rubl hamma tovarga emas. Набор larga mana shu oxirida pastda mana shu Kungwen brenddan любой набор ga 1000 rubl скидка bo'ladi. Mana shu videoni ko'rib kelgan bo'lsangiz, kanalga mana men ko'rganman Umid ustani deb, bemalol mana shuni 9000 emas, 180 predmet 14 kilo chiqadi. 8000 ga olib ketasiz. Buni 7000 emas, 6000 rublga 142 predmet. Buni hammasi mana bunday необычный metall, e'tibor beramiz. Качество. Kimdir уже zo'ridan ham. Keyin самый главный joyi qarang. Динамометрический ключ. Misol uchun mashinada xarakteristikasiga kimni moshina, buni Solaris deymizmi, Kia Rio bo'lsa, nechaga qo'yib qatirasiz, undan qattiq buni ustalar biladi. Динамометрический необычный bunday shuni o'lchab, kimga qancha kerak bo'lsa qattiq полный yozib qo'ygan. Buni o'zim ham tushunmayman, lekin shu narsa kompyuter, buni shuni o'zi 3000 rubl turadi отдельно. Buni narxi 8500 rubl, 148 predmet. Uzun головка lar mana yeki, mana bunday удобно qilib joylashtirgan любой ключ larni olasiz. Mana nechagacha, 22 ключ imizgacha ekan. Endi mana bu yerda 96 predmet 5500 rubl, скидка si 7000 rubl bo'ladi bunisi. 145 predmet, e'tibor beramiz. Mana E головка lar обычно 32 gacha, 32 gacha, ha, 32 gacha полный pasatish hamma yoq bor. Полностью mana e'tibor beramiz. Buni turi ko'p. Bu yerda 218 predmet, 169 predmet, необычный зажим lar, har pasatish joyi almashgan, har xil komplektatsiya. Qayerdadir зажим bor, молоток yo'q, qayer. Mana endi tagida mana bu tomon полный katta katta набор lar hammasi mana tagida. E'tibor beramiz. Bu hozir video qilayotgan joyimiz, kimdir bilmasa, elektroinstrument, любой hamma narsa bor. Mana adresni ham сразу ko'rsatib qo'yay. Bu filialimiz yaqinda ochilgani uchun adresni ham to'liq ko'rsatib o'taman. Hozir metrodan qanday chiqib kirayotgan joy, aka-ukalar, mana qarang. To'g'ri, To'plisdan 4-выход. Mana ko'ryapsizlar, 4-выход. 30 metr ataga. Shunday kelasiz, mana bu CBT. Kimdir metrodan сразу chiqqanda 24 soat instrumentga kirasiz. Balandda даже yana bitta дополнительный informatsiya bo'ladi. Telefonni ham ko'rsatib o'tib ketaman, qarang. Kimdir biladi, kimdir bilmaydi bizda. Keyin shunday kelganingizda instrumentlar birinchi etajda, ikkinchi etajda telefon magazin ham bor. Bu video ko'kchoy ichib turib ko'rayotgan video bo'lyapti, xullas. Xullas, mana telefon, qarang. Shunday kelganingizda Aviakassa, перевод, pasport, telefonlar, e'tibor beramiz. Samsung, iPhone original variant. Kimdir сразу original. Endi bu yerda bugungi kunda, aka ukalar, eng ko'p sotilayotgan telefonimiz korpus iPhone полный 1 ga 1 17, чехол полностью to'g'ri keladi. Ichi Android, aka ukalar, ichi Android. 6 oy garantiyasi bor. Narxi 8000 rubl. Mana bunday ochamiz. Ochamiz. Komplektda чехол, стекло, telefonni o'zi bu синий rang ekan. Оранжевый tugadi. Зарядник, наушник, провода, полный komplekt, 6 oy garantiyasi bor. Mana shunday 8000 rubl. Shu videoni ko'rib kelsangiz, qarang. Mana shu telefon. Именно mana shu telefonni olgan aka ukalarga bitta 10 ming mAh powerbank подарка. Buni отдельно o'zini sotib olsangiz 1600 rubl. Mana shu telefonga qo'shilib, mana bemalol kimgadir mana bunaqa simlari bilan boshqacha desa, mana bu ham bir dona telefonga bitta qo'shilib beriladi. Keyin bizda любой xil boshqa Androidlarimiz bor. A56 deysizmi, Honor, Redmi, короче, xullas hammasi telefonlar ko'p. Planshetlar bor keyin. 4-5 xil planshetlar, vitrinani ko'rsatib qo'ying. Planshetlarimiz ham bor. 1 terabaytgacha. Endi aviakassa bemalol telefon nomeri mana shu, mana telefon nomer, mana shu telefon nomerga. Aviakassa ham bizda bor. O'zimiz постоянно yillar davomida bizni kuzatib kelyapsizlar, klientlar. Mana shu narsalarni yo'lga qo'yganmiz. Videoga bitta bitta layk, videoni tarqatib qo'yib, fikrlaringizni kommentariy yozasizlar. Kimdir tushunmagan bo'lsa, bu informatsiyalar Telegramda bo'ladi. Telegram ссылка si kommentariyaga qoldiraman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, hammaga rahmat.